taqiqlangan GSM Shlus mobil qurilmasini saqlab kelgan va undan foydalangan shaxsni qo'lga olishdi. U qanday qurilma, nega undan foydalanish taqiqlangan degan savol sizda paydo bo'lgandir balki. Bu haqda holat yuzasidan bo'lib o'tgan sud majlisida ma'lumot berildi. Bizni paynetda ishlardi. Aytdim, bitta Anton degan bola tanishib qoldim-da. Shu qo'yib turasanmi deganda, men birinchi yo'q atkas qildim. Shubhali emas deydi. Oson topilgan pul kimga rohat beribdiki, bugun sayyor sudning qora kursida o'tirgan yigitga halovat bersa. Yordam qilamiz deb kelganmiz sizga. Hozir biz nusxa bo'lasiz. Sudlanuvchining hikoyasiga ko'ra, yangi tanishi uyda saqlab turish uchun 5 dona 32 kanalli GSM Shlus uskunasi, 1 dona Wi-Fi router, 2 dona internet uzatuvchi switch apparatlarini berib ketgan. Shunchaki emas, daromad va'da qilgan. 1 million beraman dedi oyiga. Men tushunganman, endi Wi-Fi'ligi uchun men bo'ptirindi. Bu telekommunikatsiya bilan bog'liq jinoyat. Mahalla ijobiy tavsifnoma berayotgan yigitning jinoyatini fosh etishga profilaktika xodimlarining imkoniyati yetmaydi. Mutaxassislar yordamida shu qurilmani aniqlash imkoniyati bo'ldi va shu huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari bilan birgalikda tadbirda shu holat aniqlandi. Shuhrat Aminov va uning hozircha noma'lum qolayotgan sherigiga tegishli uskunalarni Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari maxsus signal orqali aniqlashgan. Guvohning so'zlariga ko'ra, uskuna Aminovning uyidagi sandiqda saqlanayotgan bo'lgan. Qanaqa yonib o'chib, qanaqa chiroq yonib turdi? Qizilmi, yashilmi? Qizil, yashil yonib o'chib turdi-da. Olmazor tumani Olimpiya mahalla fuqarolar yig'ini binosida o'tkazilgan sayyor sud sudlanuvchiga yaxshi dars bo'ldi. Tushunmayman, shu zaparat nima degani. Lekin paynetga kelib pul tashlatdilardi, 30 ta 40 ta nomerga cherezning tashlab ketardi. Kimga Wi-Fi tarqatyapman deb o'yladingiz o'shanda? Menga aytdi, ishchilarimga tarqatamiz dedi. Sudda sohaning mutaxassislari qatnashdi. Ular sudlanuvchi bilmay uyimda saqlaganman degan uskunaning birgina o'zigagina emas, butun bir davlat uchun xavfli tomonlarini gapirdi. Shlus orqali jinoyatlar juda ko'payib ketyapti. Shu sababli bu shlus qurilmalari bizda O'zbekistondan olib kirish, ularni O'zbekiston territoriyasida ishlatish taqiqlangan. Mutaxassislar fikricha, bu oddiy Wi-Fi uskunasi emas. Uni yurtimiz hududiga olib kirish ham, olib chiqish ham taqiqlangan. Har bir davlatlar o'rtasida kelishilgan interconnect telefon aloqa liniyasi bor. Shu orqali o'tadigan bo'lsa, ertaga misol uchun sizga Rossiyadan yoki Qozog'istondan telefon qilsa, misol uchun telefon qilgan nomer Rossiyaniki bo'lib chiqib bizda aniqlanadi. Bu shlyuz orqali bo'lgan vaqtida bu telefon qilgan vaqtingiz kak oddiy telefon bo'lib ularni o'sha turgan serveriga boradi. Serverida u o'zgartirib beradi o'sha qo'ng'iroqlarning raqamligi mahalliy bo'lib O'zbekiston ichida so'zlashayotgan qo'ng'iroqlar sifatida ko'riladi. Sudlanuvchi Shuhratjon Aminovning jinoiy harakatlari dastlabki tergov organi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278.7 moddasi 2-chi qismi A bandi bilan to'g'ri malakalanib, uning harakatlariga huquqiy baho berilgan. Qaramog'ida ruhiy kasalmand nafaqa onasi, singlisi hamda hech qayerda ishlamaydigan turmush o'rtog'i va 2 nafar voyaga yetmagan farzandlarini yagona boquvchi ekanligini, ish bo'yicha barcha yengillashtiruvchi holatlarni inobatga olgan holda unga nisbatan Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab, qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlashingizni so'rayman.